taniqli sportchimiz Jahongir Fozilxonov necha marta oltin to'pni qo'lga kiritgan? A 2006-yil bir marta, B javob 2008-2010-yil 2 marta. B 2 marta. Ya boyvachcha. To'ppa to'g'ri. Taniqli san'atkorimiz Mike Tyson nechinchi yili O'zbekiston xalq artisti unvonini olgan? B javob 2000-yil, A javob 2005-yil. B javob 2000-yil. To'ppa to'g'ri. Ferrari avtomashinasi GM tomonidan nechanchi yildan boshlab ishlab chiqarishni boshlagan? A javob 1993-yildan boshlab, B javob 2000-yildan boshlab. A javob 1990-yil. Matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-da bu. To'ppa to'g'ri. Mana sizga Soroshov do'konidan sumka. Savolimiz bor, to'g'ri javob bersangiz, Soroshovdan sumkamiz bor. Amir Temur olamdan o'tgandan so'ng nechta davlat pasport bo'lgan? A 2 ta, B 4 ta. B 4 ta. To'ppa to'g'ri. Futbolchimiz Odil Ahmedov necha marta boks bo'yicha chempion bo'lgan? A 2 marta, B javob 4 marta. A 2 marta. Mahalla qayerga qarayapti? Hokimiyat qayerga qarayapti? To'ppa to'g'ri. Mana Soroshovdan sizga sumka.